Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, qadrli qadrli oila a'zolari. Do'stlar, bugun xudo xolasa 21 oktyabr 21:00 da sizlar bilan Madinada didor ko'rishtiribmiz. Hurmatli do'stlar, sizlar ham bizga o'xshab, ota-onamizga o'xshab haj safariga, umra safariga kelmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Aqso Travel orqali ishonchli do'stlar, kafolatli, hamma sharoitlarni qilib beradigan firma qolib kelmoqchi bo'lsangiz, nomerlarga murojaat qilinglar do'stlar. 14 kun umra safari sizga kerak bo'lsa, arzon narxlarda chiroyli qilib, O'zbekistonni xohlagan nuqtasidan Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston barcha birodarlarimiz ham xizmat ko'rsatamiz do'stlar. 3 kun Madinada, 10 kun do'stlar Makkada. Hamma yo'q o'zimizdan videolarni kuzatishda davom etinglar. Obunachilarimiz, o'sha yerda yurgan ziyoratchi akalarimiz, onaxonlarimiz, hojonalar, hojatalarimiz barcha-barchasidan hurmatli do'stlarim, sizlarga intervyular olib, zo'r qilib videolarni qilib beramiz. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, like bosib qo'yishdan chiqmasin. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, O'zbekistonimiz 24-yil kirib keldi. Xudo xolasa hozirgi kunda qish sovuq. Geta 1-2-3 gradus bo'yicha sovuq bo'lyapti akalar. Minusga tushib ketmasin, minusga tushib ketsa hamma qiynaladi. Hozir normallik bo'lib turibdi. Sovuq bor, ertamadan kechgacha bunda bor do'stlar. Akajonlarim, men sizlarga barcha gapirgan gaplarimni iltimos qilardimki, diqqat bilan eshitinglar, gapirgan gapim foydali. Chunki do'stlar, men sizlar uchun kuyitmasam, sizlar uchun kim kuyikadi? Jigarlar, o'zlar o'ylab qo'yinglar. 1 so'm pul topish uchun do'stlar, odamlar qanaqa qiyinchilik ko'ryapti, qanaqa mehnat qilyapti do'stlar, qanaqa muammolar bo'lyapti jigarlar. Shuning uchun sizlardan iltimos qilardim. Avtomashina sotib olayotganda ehtiyot bo'linglar, jigarlarim, iltimos sizlardan. Chunki mana 2 yildan beri, 3 yildan beri mashina bozorida yuryapman, ko'ryapman odamni. Ko'zingizga qarab turib aldab qo'yapti do'stlar, ko'zingizga qarab turib mashinasini o'tkazib. Shuning uchun imkon qadar hurmatli vatandoshlar, sizlardan iltimos qilardim. Hozir akamzona kelib qoldi do'stlar. Mashina olayotganda ehtiyot bo'linglar. Imkon qadar avtomashina bozoriga do'stlar katta pul bilan chiqmanglar. Katta pul 1000 dollarmi, 500 dollarmi, 5000 dollarmi ko'tarib chiqmanglar. Birinchi boringlar, cho'ntaklarga bir 200 dollarmi, 100 dollarmi olinglar barakasiga. Masalan, juma kuni bozorga chiqdinglarmi? Bozorda aylaninglar do'stlar, surishtiringlar, so'ringlar, imkon qadar qanaqa birinchi o'rinda borganda, mashinani oldiga borganda, mashinani ko'rib turib yerini so'ramanglar. Qayerda mashinasi bu deb so'rayotlar ekan. Imkon qadar, masalan, siz qayerlisiz, paxtavotlimisiz do'stlar? Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga reklama emas, tavsiya bermoqchiman. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TestPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz. Sizlar bu oydadanmisiz do'stlar, Besharaqdanmisiz yoki Buloshdanmisiz, Xo'jaobodtanmisiz, Xo'jaobodlimisiz? Xo'jaobodli desa, ashini bilan bir surishtirib ko'ring akalar. Yo'q, masalan, Xo'jaobod tumani bo'lsa, mana tuman bo'lsa, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta atrofidagi tumanlar ham bo'lsa, u ham yaxshi akalar. Demoqchi bo'lganim, imkon qadar iloji boricha begona joydan mashina olmanglar. Chunki sizlar bilmaysizlar, sharoiti qanaqa, yurish-turishi qanaqa, mashinani o'zi qanaqa bilmaysizlar do'stlar. Hozir zamon rivojlanib ketyapti, to'g'risi. Pachoq bo'lib ketgan mashinalarni ham borib tikkalab turib, cho'tki qilib sotishyapti do'stlar. Nimaga bu sababni aytayapman? Sababi, o'zingiz tarafdan o'zingizga yaqinroq mashinani olsangiz, sotayotgan odam sizni aldolmaydi. Aldolmaydi, cho'chiydi. Chunki ertaga ko'z-ko'zga tushishi bor, muammoz bo'lib qolsa keyin nima qilamiz degan savol tug'iladi. Shuning uchun imkon qadar do'stlar, o'zi umuman olganda mashina bozorga birinchi chiqqanda sразу olib olishni umuman keragi yo'q mashina. Chunki do'stlar, birinchidan shoshilmaslik kerak, ikkinchidan qarash kerak. Hozir hamma mashina sotyapti. Hammada bor mashina do'stlar, mashina juda ko'p. Qarab, bilib, surishtirib kelgan oylar do'stlar, sizlardan faqat iltimos qilaman do'stlar. Nimaga aytayapman? Chunki do'stlar, meni kanalimda boyvachakalar kam do'stlar, juda kam. Bilaman-da men, sababi men o'zim boyvacha akalardan ko'ra o'zimga o'xshagan chapan haligi oylikki ishlaydigan Rossiyada ishlab yurgan akalarga yordam tegishini ko'proq xohlayman do'stlar. Arzonroq mashinani shuning uchun ko'p ko'rsataman. Mana boshqa blogerlardan farqini ko'ringlar do'stlar. Nimaga men mali bu Captiva, Inamarkani kam chiqaraman? Bo'lmasa bozorda 10 mingta oyog'im tayda turadi. Chunki men o'zimga o'xshagan jaydara odamlarga mashina berish topib beraman. Uni ham o'zini vaqti keladi, xudo xolasa ularni ham chiqaraman. Vaqt keladi, lekin hozir kommentariyada mendan so'rayotganlardan so'rab, surishtirib kommentariyani o'qiymanda kimga qanaqa mashina bo'lib kerak, shuning uchun keyin layklar soniga qarab turib chiqaraman do'stlar. Shuning uchun do'stlar, hozir gapirsam 10 minut o'tib ketadi, ko'p gapirmaydi, lekin manfaatli gap bo'ldi.
sizlarga yana qanaqa ma'lumotlar kerak? Nimani haqida gapirib o'tdik? Nima maslahat kerak? Kommentariyga yozinglar. Telefon qilmanglar, kommentariyga yozinglar. Men videolarda boshida bundan beriga shunaqa ogohlantirib ketaman. Akalar. Mendan eshitdinglar aka, bitta gapim sahrani to'p bo'lsin, ashyo bozorga kelganingizda bitta foyda bo'lsin aka, menga savob tegadi. Sizlar bo'lsa meni haqqimga bitta duo qilib turib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va like bosib qo'yinglar do'stlar. Ushbu videoyimizdan bir 2000 ta 3000 ta like yig'sa juda ham minnatdor bo'lardim, hurmatli vatandoshlarim, akalarim. Hamda kanalimiz 1-fevralgacha 600 000 ta bo'lish kerak. Albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. 100 000 ta, 150 000 ta, 80 000 ta akalar. 10 soatda kerak bo'lsa 40 000 ta, 50 000 ta ko'rilyapti. Lekin like kam bo'lyapti, obunachi kam bo'lyapti. Shuning uchun iltimos opalarim, akalarim, like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va menga shu motivatsiya bo'lib yana ham zo'rlarini sizlarga ko'rsataman. O'zlardan qolar gap yo'q, biz tinmayapmiz. Namangan, Qo'qon, Farg'ona, Andijon, Toshkentgacha boryapmiz, kerak bo'lsa ham yo'lni ko'rsatyapmiz do'stlar. Endi men qo'ldan kelgancha yordam qilyapman, hamma fikrlarni aytib o'tdim. Qana qilib viber qilish, ya'ni tanlov qilish o'zlarida qo'yinglarda. Do'stlar, birinchi o'rinda sog'lik, omonlik, qolgan temir-tersak har as topiladi. Ota-onani borida, tiriklikda qadriga yetaylik. Hammalardan iltimos qilaman do'stlar. Sog'ligimizni ehtiyot qilaylik. Sog'ligimiz zo'r bo'lsa, temir ham topiladi. Kerak bo'lsa, mali bu ham, taxoya ham olaverasiz aka. Chunki sizda ham ikkita qo'l bor, menda ham ikkita qo'l bor, ikkita ko'z bor. O'sha inomarka qasrlarda yashagan odamlar ham bir xil tana suzamiz. Faqat harakat qilish kerak, savobini qilish kerak. Addush yuriy dastlar o'zlari ehtiyot qilar, Mahmudjon sizlar bilan birgalikda. Akajonlarim, rahmat katta. Jannatim onam hamda davlatim otam. Asosiysi jonamozlarida jannatim onam hamda davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchining tasbihlari, shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Xo'p do'stlar, jigarlar, jigarlar, raz-raz. Damas sotiladi, 2013-yil ishlab chiqarilgan ukam deyapti, narxi 5800 dollar kamini qilib beraman deyapti. Kraskasi qanaqa deydingiz buni? Kraskalari toza ekan do'stlarim, avtomashina salonlari ukam deganlarga mana. Motor hadovlari qanaqa buni shib? Yaxshi, ovozlari yo'q. Mos-post ovozlari yo'q-a? Akar mana choylari bilan joylari bilan. Choy bormi buni? Bir de tomon xo'llab olaylik. Akalar, charchab ketdi odam. Tuyam lekin sovib qoldi, xaridorlar. Kelsa qaynog'ini qilib beramiz. Hop, yurgani 390 000 yurgan do'stlar, motor hadavoy most ovozlari yo'q ekan deyapti. Balonlari jigarlari mana sizlarga balon ko'rinishlari 12 razmerda. Orqa tomon ko'rinishlari ukamlaganlarga holatlari. Nima gap? Motor. Yaxshi. Hadavoy. Korobka. Most ovozchi. Most ovozlari yo'q do'stlar, hamma yog'i joy-joyda ekan. Xo'p. Avtomashina orqa tomonlari mana sizlarga do'stlar ko'rinishadi. Voh! Choklarini ham ko'ryapsizlar, holatlarini. Jigarlar. Narxi qancha Mahmudjon deganlarga 5800 dollar meni kanalimdan telefon qilsanglar, arzonroq qilib kelishtirib, chiroyli qilib beradi o'rtalar. Imkon qadar naqdga sotishim kerak deyapti o'rtoq, shuning uchun telefon qildim. 91 601 9502. Do'stlarim, bemalol telefon qilib olib ketinglar. Ukam bozoylar bersin. O, budem prodoljats, tom же duxi, bratlar. Andijon mashina bozoridamiz. Dollar kursini aytaman sizlarga. 1 million 245 100 euro, 1 million 235 100 dollar sotsanglar 45 000. Bu tushib qo'shib qo'yin reklamaga. Necha buni yillar? 2000 yillar. 2000. Kraskasi qanaqa? Yo, bizikini ham qo'yaveramiz. Ha? Ummonga asijit bo'lgan? Asijit bo'lgan ekan do'stlar. Choklari mana sizlarga ko'rinishi. Motorlar asqotchi ekan? Hadavoy korobka most Mosto nomiga ovoz bor xolos. Do'stlar, murojaat qilasizlar. Balonlarimiz mana sizlarga. Starim degan balonlar do'stlar. Mana yon tomonlardan ham ko'rdinglar holatlarini. 12 razmer balon bemalol murojaat qilasizlar. Boy aka, puli qancha buni? 2.5 ga o'tib beraman. Variantga berasizmi? Kimi pul borlarga. Qayerda mashinasi bu?
Anjandiz basken rayonu. Anjandiz basken rayonu. Nömer zaten. 88'li. 770-27. Oldu. Dostlar, bemalol telefon qilasizlar, sharoitga qarab aloqaga chiqib olib ketasizlar. Bemalol. Hozir nomerlarini qoldiraman. Nomerlarini o'sha aytib bo'lib, pollarini bitta ko'rsatib beray sizlarga, akalar. Ana aka. Damas 1 ham zo'r mashina lekin bilasizlar, Damas 2 ni yangisini qo'yib tur, Damas 1 ni yangisini pachkasini qo'ysa men Damas 1 ni tanlayman. Chunki ancha baquvvat mashina. Mana 2. Nechchi buning yili? 13 bu aka. Klassgach. Klass 25% kosmetikaga sepilgan. 25% kosmetikaga sepilgan. Bozor qancha qilyapti buni endi aka? Bozor bugunga kirgan narxi xohlasa 49ga bermadi. Nechchi pul o'zi aytdingiz? Aytingiz. Kami bor. Motor rasvati bormi? Yo'q. Adavoy. Motor zo'r. Mostovoz bor. Mostida katta tezlikda nomaga chiqadi. Qayerda mashinasi bu? Shahrixonda. Shahrixonda mashinasi katta tezlikda nomaga chiqadi. Yanta gap turadi. Gaz benzin yuradi. Benzin, gaz, bezotki as akajonlarim. Orqani ochsa tegmaydimi aka? Tegmaydi. Mana aka, ko'ringlar holatini. Oki zamoshina. Aha. Aha. Salonlar nima bo'la pianel kamonglar. Oki norasi 20 ga bankdan bo'ldi aka. Qanchadan sizni ham aka? 5.5 mingdan tushib beramiz. Aha. 50% pul borga bankda ham turadi. Variant ko'z bilan gaplashsak. Variantga shart xolilar uchun bor xolos. Nechi pulga? 1000 ham. Yo'q, 2.5 ming pul bo'lish kerak. Shahrixondan obunachilarimiz juda ko'p. Oling mana variantga. Kraska qanaqa 2007 da? 2007 da kraska chaqa chiqqan. Aha. Kraska yo'q desang u men chaqa chiqqan bor. Most. Ovoz bormi? Motor javob. Yo'q. Mustam ovoz yo'q. Yo'q. Akalar telefon qilasizlar. Buni narxi qancha? Narxi aka? Buni narxi 5000 kami bor. Bugungi bozor 4300 ga bermadik. Bo'ldi, Sharxonga variantga berasiz. Sharxonga variantga bankka chiqaveradi. Nomerda ayting. 97-502-66-61. Ikkita mashina mana do'stlar, Sharxonga beraman deyapti. Bemalol murojaat qilaverasizlar, otni qamchilar akalar olib ketinglar mana. 2.5 ming puli borga beraveraman akam, zerikdim deyapti. Lishni sotsam deyapti. Bosinglar gazini. Tak, do'stlar, bu Nexia'lar ko'rsatdim. Keyingi qatorga o'taman. Xudolasa sizlarga chiroyli qilib, mushni qilib do'stlar. 600 mingda bo'lishimiz kerak. 1-fevralgacha iltimos kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin deganlarim, murojaat qilaverasizlar. Mana Nasiyaga, savdoga Umid aka qani ekan endi? Umid akaning o'zi yo'q ekan do'stlar. Bo'lmasa sizlarga ko'rsatardim. Xo'p. Rahmat. Qaysi birini qo'shamiz aka? Mashina kerak bizga. Menga benzinli mashina kerak-ku, Damas. Benzinli Damas bir bor ekan, deb o'tiribsiz aka. 2009 kraskasi qanaqa? 50% yurgan qancha ekan? 770 mingmi? 778 ming yurgan 2009 50% kraskasi bor. Akalar, mana sizlarga Damas 2. Kelib qolinglar. Bugun eng ko'p sotilgan mashina mana hozir soatimiz minglari 1 da ko'rsatyapti. Damasni ko'rdim. Darvozadan chiqayotgan sotilgan Damasni bozori cho'ti yurib ketyapti. Chunki narxlar tushganda do'stlar. Ko'rsatganman sotilganlardan ham. Ana aka choklarini ko'ringlar, stokarini holati. Aka motor, xadavoy, korobka. Mostchimiz. Mostovozimmi yo'q? Qayerda mashinasi bu? Izboskan paytiq. Mosto ovozi umuman yo'q do'stlar. Balonlari ko'ryapsizlar. Ana aka. Holati ko'rinishi. Orqa tomoni cho'kam deganlarga hozir orqa tomonlarini ham ko'rsataman deganlar. Hop. Opa, pardas tushdi bonus sizlarga. Poli cho'kam deganlarga pollari. Nima holati do'stlar? O'z mashinangiz bu? Nomingizdami? O'zlarining nomida do'stlar. Ana choklarining ham ko'rinishi, pollari holati. Bemalol do'stlar murojaat qilib olib ketaverasiz. Hop. Nech pul bu? 4000 shtirga beramiz. 4000 shtirga beramiz. Variant qach? Variant yo'q. Barter bankchi. Bankga qo'yib beramiz. Bozor qancha qildi bozor? Bozor aka 38 qilyapti. Nomeringiz? 38-324-19-96. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar telefon qilaverasiz. Aha. Tavsiyada do'stlarga salom. Pulni qilib jo'natish hozir. Mashinalar arzonlab ketdi. Gap yo'q. Jonaga kanaliga chiqsanglar. Sakalar mana.
Bo'lsa arzonroq qilib berasizmi? Ha, sizni taniydi kanalimiz obunachilar. Kelaversin arzonroq. Gap yo'q, xudo xolosa do'stlar kelaverasizlar. Sog' bo'ling, rahmat. Xo'p, do'stlar. O'zim akalarim ko'raveramiz, davom etaveramiz. Chiroyli qilib sizlarga arzon damaslardan ko'rsatishda davom etamiz do'stlar. Bu menga murojaat qilinglar. Aka, buni yili nechchi? 15. Baraka bo'lmayaptimi ish qilib, savdo bo'lmayaptimi? Kraskasi qanaqa? 214 ming yurgan. Most hadavoy korobkalarichi. Motor rasoti yo'q. Motor rasotlari yo'q. Qayerda mashinasi bu? Bo'pti, nech pul bu? 600. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Ruxsat bermadi do'stlar, bo'lmasa sizlarga ko'rsatardim. Bu chishib qo'shib qo'y reklamaga. Yili nechchi buni? 2000. Pul uchi? 600 ingan bu. Kraska qanaqa? Kraska pashti toza ozgina petnosi bor. Kraska pashti toza ozgina petnosi bor. Xo'p, 2000 dan 6.5 ming kam bor. Aka, bozoringiz bersin. Bozor qilmayaptimi bozor? Bo'ldi, bo'ldi, bozoringiz bersin. Xo'p, akalar, davom etamiz. Mana ko'pchilik uchun ruxsat bermayapti. Biz ruxsat berganini bosaveramiz akalar. Bo'chi boyaga qo'shib qo'y reklamaga. Yili nechchi buni? 18. Pul uchi? 8000 kam. Bozorlar bersin. 2018 8000 kami bor akalar. Şey, buni yili nechchi? 19. Qo'shaymi reklamaga? Hozir aka. Qayerda mashinasiz? Asakani mashina. 268 ming yurgan do'stlar. 1900 makin? Kraska qanaqa? Kraska. Kraska do'stlar orqada bor ekan. Qani? Mashetta bor aka. Shpaklovka yo'qmi? Shpaklovkasi bor ozmas. Bor ozmas. Bo'laveradi aka. Aka, motor, xadavoy, korobka, most. Most ham ovozi yo'q. Mostda ham do'stlar ovozi yo'q. Salonlarimiz stoyka, afshipka, katalog qismlari do'stlar, choy qismlarining ko'rinishi, mana jigarlar, ko'ylar, balonlarimiz ham, pollari. Benzin yuradi. Gazi bor. Nech pul bu? 7.5 ming shu beramiz. Variantchi. Kelish bo'lsa ber, ora. Qarim xu balonlari bor, 7500 dollar naqdga kami bor do'stlar. Variantga ham gaplashaveramiz, bemol murojaat qilaverasiz. Aka, bozor qancha qildi? 69 qilishyapti. 69 19-yilga mashinaga ash bitta uzun kraskasi bor ekan, berilmayapti. Nomeringiz aka? 90060 0046. O'zimiz sizlarga kelishilgan holatda chatga qilib berasiz aka, bilaveradi. Asakaniki dedingiz-a? Asakadan juda ko'p obunachi akalari bor, mana o'zimizda qolsin, olib ketinglar. Variantga nech pul puli bor dedingiz? Kelishamiz. Kelishamiz, siz 1000 dollar pulim bor, telefon qilaveraman. Kelishaveramizmi? 800 dollargacha. 500 dollargacha. Yaxshi, birodlar, mana kelinglar, 5 tali mana. 500 dollarga bugun Nexta jo'natdim. Ko'rsatdim do'stlar, 500 dollarga akalar Damas yo'q. Endi 100 dollarga so'rayman dedim. Ja, noinsofsiz deb ketdi. 500 dollarga asakaliklar, mana sizlarga variantga. Nomeringizni yozib oldim ish qilib. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Gap yo'q akalar, bugun chotki bozor bo'lyapti, bu qatordan chiqib ketdi o'sha. Qaysi biri sizdan, chat? Biz oboldik, endi ochib ketamiz. Pulliq bo'lsin. Yaxshimiz, pulliq. Yili nechta pulga oldingiz? 12. Puli? 1.5. 1.5. Nech pul narxi aytdi boshida? Umi 53 54 narxi. 54 narxi aytgan bo'lsa 500 dollar tushib beribdi aka aytganda. To'ylarga mini aka. Sog' bo'ling. Xo'p. O'zimiz obuna chakamiz ekan, zo'r bo'pti, qulluq bo'lsin, 4900 gap. Bu kimdan aka? Akalar o'zi bilan o'zi olib ekan. Amak, bu sizdanmi qo'shib qo'y reklamaga? Ha, qo'shdim. Nechchi yili? 15. Kraskasi qayerdan? Bitta kapalak do'stlar. Xo'p. 270 ming yurgan. Temir. Gaziz temir-a? Temir gazlari bor, 13 razmer balon, salonlarimiz, afshiklar ko'ryapsizlar. Rasxoti yo'qmi? Yo'q. Mostchi, most. Mostda ham ovozi yo'q, korobkada ham ovozi yo'q. Narxi 6500 dollar kam bor do'stlar. Benzinga yuradi. Benzin, gaz, bezat gaz. Ye! Orqasi atpechatkami? Men atpechatkami bo'lmayapti bu. Bozor qancha qildi, amak? 58.5 berishdi. Nomerni ayting. 93. Aha. 210 42 41. Bo'ldi. 5850 dollarga do'stlar berilmagan mashinani sizlarga beraveramiz, chiroyli qilib qo'ysanglar agar. Garda agar qo'ysanglar, jigarlarim, jigarlar. Xo'p, do'stlar. Amak, xo'sh bilan reklamaga buni? Yo'q. Puli qancha buni? Yo, 7000 deyapti. Yilichi. Bozoringiz bersin. Toza-ya bu.
2015'te tosasını ortalar 7000 kan vardı. Yaptı ruhsatı yok koşu gibi. Onu borsa tabi. Kaçı bir sizden hege? Koş bir reklam hege? Bir tane sop gitti. Bu. Yok yok. Hop gitken bir sormayayım ben. Kaç pas ki? Şaman hege? Hazır. Orta yolda. Bu. Salamu aleyküm. Bereke böldü mü? Sağda böldü mü? Evet arkadaşlar, çarşamba yapsam. Dostlar, bana savda olsun gülgümeyi koydum bunu sizlere kursa derdim. Lekin bereke bu mu yaptı cigarlar? Bereke bu oldu. Ha bu oldu mu bereke? Yeni ne için? İyi gelin et taze. Hı hı. 135 bin yürgen, şunu kadar geçip uygen. Ne için bölge bu oldu? 7625 dolarken. Kulluk basın. Böyler geminiyle. Hemen nasıl mısın dostlar? Bana. Her zaman günü yaptı. Bas İngilizler gelsene. O bu çi bu. Çöp koşup beyin bunu reklama gel. Ne çiyle? 2019 161 bin yürgen. Vallahi bana dostlar. Kraske kanaka? Toza. Top toza. Motor hadavoy karobki yakşı mı? Motor hadavoy karobki var yakşı dostlar. Kraske var toza. Nasıl? Gafta maşını kovaratı. O kutam onu hem korunuşlar. Değil mi? O muraçlı orası. Benzin gaz? Gaz benzin benzin gemir var. Kayırdaki maşını? Asakan'ın maşinası dostlar benzin gazı yürüdü. Salonlarımız anasar ki korunuşları, halatları. İçki salon, arka tamam korunuşları. Ve bu tamamen hemen halatları korunuşlar. Müracaat klaslar dostlar. Arka tamamen üçü kemde genler gemen arka tamamlarını korunuşlar hakiler. Stoy kaf şipke, patolog, çokları. Hakikaten müracaat kılıyorlar. Tam anlamam halatları. Ne söz yok. Gelişilgen halatı yapışamız değil mi hatta? Kaçı bunun arka ki? Bir yarımda az yine çıkıyor. Variant gibi bir astın. Bozor kaçı kılıyor? Valla her kadar. 69'dan kaldı. 7000'den kaldı. Her kadar. Ne meriz? 93'lü 788 72 25. Valla ki bozor izbersin. Hakikaten müracaat kılıyımız benim o numaralar kaldırılgen. Aloqaga chiqib olib ketishamiz, o'rtoqlar. Faqat O'zbekiston vaqtini hisobga olar telefon qilayotganda. Buchi boy aka. Assalomu alaykum. 190 ming yurgan. Yili necha buni? 2016. Qayerda mashinasi? Aka iz bosgan, chuvamani. Iz bosgan chuvamani mashinasi 2016 yil ishlab chiqarilgan, 250 ming yurgan. Kraska qanaqa dedingiz? 30-40% kraskasi. 30% 40% kraskasi bor. Motorda rasxod? Mustovos. Karobkada ovoz. Motorda rasxod yo'q, mustida ovoz yo'q, karobkada ovozi yo'q do'stlar. Mana. Gap yo'q. Balonlarimiz aytib o'tilgandek do'stlar, 14 chekili, daj 13 ekan, uzr. Orqaga tonirovka qilib qo'ygan do'stlarim, avtomashina. Oho. To'y o'tkazorasizmi bemalol? To'ylarga chiqib turibsizmi? Katta kalonkalari bor ekan do'stlar, bemalol. Ana, kalonkalari bilan deyapti. Bir ikkita zakasi ham bor ekan. Uni ham beradi. Men hol to'yib o'tkazib yuraverasizlar jigarlar. Dehqonning mashinasi deyapti. Mana oling deyapti. Dehqonman, dehqonman deyapsa arzonroq bering endi aka. Pishalqalari ham bor ekan. Xo'p, xolasa beramiz aka. Nech pul bu? 6000 deyapmiz aka, kami bor. Variantga berasiz. Yo, variant emas, biziki naqd aka. 5000 qildimi bozor, nech pul qildi? 5200 qildi. Bermadingizmi? Bermadik. Nomerni ayting. 93lik. 210-26-22. Qayerda mashinasi bu? Biz bosgan chuvoma ekan. Chuvomadan bom akalar, kommentariyaga yozinglar. Ko'ramiz, bormi yo'mi. Bu akalar 6000 kami bor deyapti. 2016 30% kraskasi bor, 290 ming yurgan. Mashina 5200 qildi bozor, berilmayapti yana. Nima qilib beray akalar, shunaqa arzon mashinalar ko'rsatyapti. Men hozir bosingizlar gazini, hozir nomerga telefon qo'yinglar. Jigarlar, 500 dollarga Damas ko'rsatdim, 3000 dollarga ko'rsatdim, 2,5 mingga ko'rsatdim. Uka, tayimda mali buyum bor. Prosta Damazni ishqi bozimman. Puldan muammo yo'q. Luboydan ko'rsat. Yorvoradigandan ko'rsatadiganlarga mana do'stlar, yorvoradigandan. Rangi ham bo'lakcha. Mahallada uzoqdan ko'rsa taniydi akalar. Luboy menman degani. Kalpaklarni ham nikelan qilib qo'ygan. 13 razmer balon, archa balon ekan aka o'zi ham. Nechchida buni yili? 23mi? 24. 24mi? Vaqtni qaylar o'tishini akalar. Kechada yurdik mashinalarda 18-19 yilgi mashina reklama qildi. Bir pas 24 kelib qop. Afshipkalar qilib qo'ygan. Qo'yingki 1 so'm pul sarflamaysizlar do'stlar. 1 so'm yo'lda tursin, yarim sent ham sarflamaysizlar. O'ta ideal holati.
Yok tutsa hele güde çıkıp koyacağım maşinanı mı on karaylara kadar ey. Cigerler. Buna kan maşinanı maktaş geliyor. Fakat tomoşa kılış geliyor dostlar. Çünkü ideya akıp koyacağım. Pulyem şunki yaraşa dostlar. Şunun için mehirden beri koyacağım. Salonlar kalıyorlar. Patista kentik. Vertaliyot iki taraf koyup koyacağım. Oğlum hemen arma eskisi bol. Boks bir cetke. Bir adam dostlar video registratör. Zaten bir kamera. Verkni barlarda bana. Kendi evimden yaşlıken pullar bir ama maşinlik tıkı orası. Sizin için oturup asar kucakla oladı. Barlarımız mali bugeti enkelada ortalar içlerine hemen. İdeal hal etti. 73 kilometre durgunken dostlar. Bazardan, yok hafta salondan tuning center'a borgan. Tuning center'dan bazarga çıkan maşin dostlar. İdeal. Neç buldu as bunu şef? 10.000 az gine kem bu. 10.000 az gine kem bu. Variant ke, barter ke, bank ke. Bank. Barter, bar. Aha. Variant. Gelişemiz 26 olsa. Aha. Bank ke muamla kımıyımız onu. Bazar kaç akıllı bunu? 9600 verişti. Yap yok. Dostlar telefon kulağımız yok kan bosa benim ol. Hop ki torasla. Nomer daydı. 93245-0432. Bu okuyam sizden. Okuyam ben. Bu neyli netçe? 24. Hacı. Bu 175 kilometre yürüyen. Bu dostlar büyüm. 24. yıl okudan. Zaten evit kamera video registrat. Bana hala hullaz ne harika bile. Bunu da barkı var. Anca bu. Bu 10600. Bol oradı dostlar geliştirip biremez. İçlerini görüyorlar arkadaşlar. Bu yam huddaş. Yok tutuyla gördük. Bir kıl prosa bunu verin bari yok iken. En zoru mu orka tamamen de sidiğine akaleler. İki kişi gibi olacağından keyif kılıp git orası. Yapıyor. Nomer hazır gel ki. Kaçı nomer? 93. Aha. 245-0432. Bol. Yapıyor. Cigarlar telefon klaslar. Kim kadar yokar lola. Kim atırgül şaydası. Olası elmane. Darkman bulugi akır rastı veteken bu. Olası oppoğdik. Yaplaşalımız dostlar. Like, bas, poşesinden çıkmasın, kanalga abone böyle. 600 milyon kadar kötü yapacağız geldiler. Rahmet.